assalomu alaykum sizlar bilan yana diydor ko'rishdik ho'p bugungi e, darsimiz fe'l haqida bo'ladi o'zi arab tilida fe'l ikki qismga bo'linadi o'zi fe'lni tarifini bir eslab olaylik avvalambor fe'l nima edi fe'l bu mustaqil ma'noga ega bo'lgan va biron bir e, zamonni anglatgan kalimadir ya'ni bu e, fe'lning tarifi edi e, bunga o'tgan e, suhbatimizda darsimizda aytib o'tgan edikki ya'ni e, fe'lga misol qilib uryapti ur e, yani, ketyapti urdi kelyapti yoki ki, ketyapti yoki ketdi bordi yoki boryapti misollar keltirgan edik endi sizlar bilan e, fe'l haqida gaplashamiz ho'p arab tilida fe'llar ikki qismga bo'linadi o'tgan zamon fe'li va hozirgi kelasi zamon fe'li ya'ni hozirgi zamonni ham kelasi zamonni ham bitta fe'l anglatadi bizni bugungi o'tadigan darsimiz esa o'tgan zamon fe'li haqida gaplashamiz sizlar bilan bugun o'tgan zamon fe'li arab tilida buni e, moziy fe'l deb aytiladi ya'ni moziy degani o'tib ketgan degani ya'ni o'tgan zamon fe'liga moziy fe'li deb aytiladi o'zi arab tilida fe'lni moziy deb qo'yadi e, ya'ni har bir e, kalimani ya'ni arab tilida hozir sizlar bilan o'tadigan har bir kalimamizni o'zini nomi bilan atasak bizga osonroq bo'ladi agar uni o'zbekchaga muvofiqlashtiradigan bo'lsak ba'zi bir so'zlarini uh, sal biroz ma'no jihatdan qiynalib qolamiz va o'zimiz tushunmay qolamiz shuning uchun ba'zi bir arab tilidagi atamalarni o'z holida qoldiraveramiz xuddi shuningdek bugun sizlar bilan o'tadigan o'tgan zamon fe'limizni ham moziy fe'li deb atay qolsak yaxshiroq bo'ladi inshaalloh ho'p moziy fe'li uh, aslida fe'llarni siyg'alari bo'ladi ya'ni siyg'a deganda de, fe'llarni o'zini bo'limlari bor misol uchun olaylik bir shaxs ikki shaxs va uch shaxs deyiladi endi uch shaxs emas arab tilida bir va ikkidan keyingi shaxslar ko'plik deb aytiladi ya'ni birinchi shaxs ikkinchi shaxs va ko'plik deyiladi ya'ni bitta ikkita va ko'pgina odam degan ma'noni anglatadi ya'ni bunga arab tilida ko'pchilik degan narsada bitta e, lug'atda ya'ni fe'lni ishlatilinadi e, hozir jadvalga qaraydigan bo'lsak jadvalga qaraylik mana xuddi e, shu narsa keltirilgan yani. qarang jadvalga qaraylik jinsi degan joyiga qaraylik jinsi degan joyda jadvalda ya'ni e qilib qo'ygan pastiga qarasak e degani erkak kishi ya'ni e, muzakkar va muannas ya'ni arab tilida xuddi rus tilidagidek erkak va ayol ya'ni мужской va женский rod degan narsalar bo'ladi arab tilida xuddi shu narsalarni biz bayon qilib o'tganmiz mana jinsi degan so'zni qarasangiz erkak ya'ni мужской rod degani erkak pastida de, eni pastini qarasangiz a ah, qilib qo'ygan ayol degani bu yana pastini qarasangiz e eh, qilib qo'ygan yana pastini qarasangiz a ah, ya'ni ayol va erkak endi eng pastini qarasangiz e va chiziqcha qilib turib aq qo'ygan ya'ni, yani erkak va ayol degan ma'noni anglatadi ya'ni muzakkar va muannas muzakkar deb erkakka aytiladi erkak kishi ya'ni мужской род muannas esa женский родga aytiladi endi jinsdan keyingi qatordagi jadvalimizga qaraylik bir raqamini qo'yib qo'ygan ya'ni bu bitta odam ish harakatni bajaruvchi faqat bir bittagina odam degan narsani anglatadi ya'ni pastdagi kalimaga qaraydigan bo'lsak doroba degani doroba degani bu fe'l o'tgan zamon fe'li va uh, uh, muzakkar ya'ni мужкой rod degani ya'ni o'tgan zamon fe'li doroba degani urdi degani urdi bir erkak ya'ni bir kishi uryapti shuning uchun tepaga bir raqamni qo'yib qo'yganmiz ya'ni bitta odam urdi bitta erkak urdi uh, endi pastiga qaraydigan bo'lsak dorobat degan dorobat degani mana bu t harf qo'shilgan bu yerda endi jins degan tarafga qaraydigan bo'lsak urdi bir ayol bo'lyapti bu ham o'tgan zamon fe'li mana bu ushbu yashil rangdagi e, doroba va dorobat jadvalni ichidagi ranglar bular uchinchi shaxs ya'ni u degan savolga javob beradi ya'ni kim urdi desa u urdi u bir erkak urdi kim urdi u bir ayol urdi ya'ni uchinchi shaxsga nisbatan aytiladi bu yashil rangdagi hisoblanadi endi pastiga qaraymiz xuddi shuni ko'k moviy rangni sal ochroq rangda berilgan dorobita deb berilgan dorobita degani sen urding ey bir erkak ya'ni ikkinchi shaxsga nisbatan aytiladi sen urding ey bir erkak degan ya'ni erkak seng urding deb ikkinchi shaxsga aytayapti. demak erkak kishi uryapti dorobiti bo'lsa sen urding urdin bir ayol bo'lyapti ya'ni bu ham ikkinchi shaxs demak o'sha moviy rangdagi ikkinchi shaxs hisoblanadi ya'ni sen urding deyiladi va pasiga qaraydigan bo'lsak Iı, bu rang biroz boshqacha rang berilgan ya'ni pushtini sal to'qrog'i desak ham bo'ladi aslida balkim adashayotgandirman lekin o'sha pushtiga o'xshash rang hisoblanadi to'qrog'i demak bu yerda dorobit tu ya'ni birinchi shaxs men urdim ya'ni men urdim ayol bo'lsin erkak bo'lsin men urdim degan so'zga nisbatan aytiladi demak pastdagi e, birinchi shaxsda erkak ham ayol ham degan narsasi yo'q jenskiy мужской degan rod bo'lmaydi birinchi shaxsda lekin uchinchi shaxsda va ikkinchi shaxsda albatta же va женский degan rodlar bo'ladi endi bu biz birinchi jadvalni bir degan qismini ko'rib chiqdik endi ikki degan qismini ko'rib chiqamiz ikki degan qismida de, ya'ni ikkita odamga nisbatan aytiladi ikkita odam doroba desak urdi ikkita odam ya'ni ikkita erkak u ikkita erkak urdi degan bo'ladi uchinchi shaxsga nisbatan aytyapmizda agar dorobatta desak urdi u, u ikkita ayol ya'ni uchinchi shaxsda urdi u ikkita ayol degan bo'ladi uchinchi shaxsni ikkitaligi ya'ni buni arab tilida birlikni mufrat deydi ikkilikni tasniya deydi va ko'plikni esa jam deyiladi arab tilida buni hali kelajakda o'tamiz va pastiga qaraymiz ya'ni endi moviy rangga ikkini pastidagi moviy rangga qaraymiz dorobi tuma bo'lsa siz urdingiz ikki erkak dorobi tuma deb yana pastida xuddi shu narsani keltirgan siz urdingiz ikki ayol demak ikkitalikda ikkitalikda ikkinchi shaxsda ikkitalik ya'ni ikkita odamda ya'ni tasniyada ikkitalikda siz erkak bo'ling ayol bo'ling farqi yo'q bitta lug'at ishlatiliadi dorobi tuma ikkita odam urgan bo'lsa siz urdingiz dorob tuma desangiz siz urdingiz ikki erkak dorob tuma desangiz ham siz urdingiz ikki ayol bo'ladi buni ayol erkakligini qayerdan ajratib olamiz desangiz oldidan yoki orqasidan shunga o'xshagan ya'ni ayol yoki erkakligini anglatib turadigan ba'zi bir kalimalar keladi kelajakda uni hali o'tamiz o'shandan ajratib olsangiz bo'ladi va pastiga pushtini to'q rangiga qaraydigan bo'lsak dorob na deyapti ya'ni dorob na degani birinchi shaxs biz urdik deyapti birinchi shaxsda ikkilik degan narsa yo'q birlik bor va ko'plik degan narsasi bor biz urdik deyapti ya'ni biz ikkalovmiz urdik emas balki biz urdik bu yerda ikkilik ham ko'plik ham ma'nosida ishlatilsa bo'laveradi Xo'p, endi 3 plus ko'ramiz nima uchun 3 plus qilganmiz hozir aytib o'tdik yuqorida 3 plus degani ya'ni u nimaga nisbatan aytiladi ya'ni ikkitadan yani, e, ko'p odam jam deyiladi ya'ni 3 ta, 4 ta deyilmaydi balki ko'plik deb aytiladi arab tilida ikkitadan ko'p bo'lgan odamni ko'plik deb aytiladi ularga ham quyidagi e, e, nimalar fe'llar ishlatiladi qaraylik doro bu deyilgan doro deyilgan ya'ni urdi u ko'p erkaklar degani ya'ni ko'pgina erkaklar uchinchi yani shaxs o'tgan zamonda urdi ular degan dorob na bo'lsa urdi ko'p yani. ayollar u ayollar urdilar ko'plik uchlikdan ko'p ya'ni ikkitalikdan ko'p odamlarga nisbatan aytilyapti endi moviy rangini qaraylik dorobi tun dorobi tun bo'lsa urdi siz urdingiz erkaklar ko'pchilik bo'lib ya'ni ko'pchilik erkaklar sizlar urdingiz deb ikkinchi shaxsga aytilyapti u ko'plik ma'nosida endi dorobi tunna bo'lsa ayollar ko'pchilik bo'lib sizlar urdingiz kimnidir urdingiz degan savolga javob beradi va pastida oxirida pushti rangga qarasak yana dorob na degan so'zimizga duch kelyapmiz hozir oldin aytib o'tdik demak birinchi shaxsda -de, birlik ham birlik bo'ladi va ko'plik bo'ladi deb aytib o'tdik endi o oxiridagi so'zga qaraylik jadvalga shaxs shaxsi degan joyi turibdi shaxsi degan joyda u yerda ular senlar men biz deb qo'ygan ya'ni u ular sen sizlar men biz ya'ni biz hozir aytib o'tgan narsani shaxslarni keltirib o'tgan demak uchinchi shaxs birlik ikkilik va uchlik degan narsalarni keltirib o'tgan bu yerda Xo'p, <coughs> demak endi biz buni hozir qanaqa o'qidik aslida biz uh, qoidaga muvofiq qilib o'qimadik balki sizlarga tushunarli bo'lishi uchun jadvalga muvofiq qilib ko'rsatib o'tdik endi qoidaga muvofiq qanday o'qiladi desa mana bunday o'qiladi qani ko'ramiz demak bular aslida o'n to'rtta siyg'a ya'ni o'n to'rtta bo'limdan iborat qani boshladik doroba doroba dorobu dorobat dorobata dorobna demak men o'ndan chapga qarab o'qiyapman uchta bir ikki uch plyusda o'qiyapman bir ikki uch plyusdagi kataklardan kataylarnigina o'qiyapman yana qaytaramiz doroba doroba dorabu dorobat dorobata dorob na endi pastga tushdim qaranglar dorob ta dorob tuma dorob tum dorob ti darab -tum xuddi shunaqa qilib o'qishimiz kerak bo'ladi man jadval bo'yicha sizlarga faqat tushuntirib berdim xolos aslida qoida bo'yicha hozir o'qiganimizdek oku o'qishinglar kerak bo'ladi va albatta bu jadvalni yodlab olish kerak bo'ladi yana bir qaytarib o'tamiz doraba doraba dorabu dorabat dorabata dorabna dorabta dorobat dorabtum dorabti dorabtuma dorabtunna dorabtu darabdum, darabdu, dorabna shunaqa qilib yodlab olishinglar kerak bo'ladi nimaga bu kelajakda juda ko'p qo'llaymiz bu so'zlarni ho'p endi <coughs> pastga tushamiz mozi fe'lini o'tgan zamonni inkor shaklini yasashimiz kerak demak biz hozir doraba degan so'zni oladigan bo'lsak urdi bir erkak dedik to'g'rimi doraba endi urmadi bir erkak degan so'zni ishlatishimiz uchun qanday qilamiz deydigan bo'lsak quyidagi e, e, holatni doskada ko'rsatib o'tamiz sizlar bilan azizlar biz o'tgan zamon ya'ni mozi fe'lini inkor shaklini qanday yasashlik haqida gapirdik endi mana doskaga qarab turamiz o'tgan zamon fe'lini inkor shaklini yasash uchun quyidagi holatlar kerak bo'ladi doroba degan so'zimiz bor edi doroba degani urdi doroba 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 demak urdi degan so'zimiz bor edi to'g'rimi urdi bir erkak uchinchi shaxs edi ya'ni o'tgan zamonda uchinchi shaxs edi endi shuni inkor shakli ya'ni urmadi degan so'zni yasashimiz uchun oldiga shunchaki ma inkor yuklamasini qo'yib qo'ysak bo'ldi ma mana ma doroba urmadi bir erkak bo'lyapti shunda demak bizning asosiy inkor shaklini beruvchi harfimiz ma so'zi qo'shimchasi hisoblanar ekan shunda ma boroba endi hammasiga qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi ma boroba ya'ni o'sha o'n to'rtta siyg'amiz bo'yicha ما ضربا ما ضربا ما ضربوا ما ضربت ما ضربتا ما ضربنا ما ضربتا ما ضربتما ما ضربتم ما ضربتي ما ضربتما ما ضربتنا ما ضربتم ما ضربنا demak o'sha hammasi ur, urmadi bir erkak urmadi ikki erkak urmadi ko'p erkaklar urmadi bir ayol urmadi ikki ayol urmadi ko'p ayollar urmading sen bir erkak urmading sen ikki erkak urmading sen ko'p erkaklar xuddi shu holatda o'n to'rtta siyg'aga ma inkor yuklamasini qo'ysak hammasi ya'ni urgan odamni urmadi degan uh, inkor holatiga keltirgan bo'lamiz o'tgan zamon fe'lini bir odam doroba desak urdi bo'lsa endi xuddi shu odam o'zi kalta kaltakyishini qanday anglatamiz ya'ni urildi deb qanday aytamiz buni qarab chiqamiz avvalambor birinchi bo'lib biz e, nimani yozib olamiz asosiy harflarni yozib olamiz uchta i̇şte asosiy harfimiz bor edi to'g'rimi yani, mana d r b degan so'zni yozib oldik demak endi bularga e, erob qo'yib chiqamiz erob degani harakat qo'yib chiqamiz qanday qilib o'timli fe'lni ya'ni kaltak yedi degan so'zga aylantiramiz qanaqa qilamiz desa eng oxirgi harfni nimasini harakatini fatha qilamiz va oxirgidan bitta oldingi harfni harakatini buni arab tilida maqobla oxir deydi ya'ni oxiridan oldingi bitta oldingi harakatini kasralik qilamiz kasralik qilamiz va o'zidan oldingi barcha harflarni nima uchun o'zidan oldingi barcha harflarni deganda hozir uni qisqacha tushuntirib o'tamiz zammalik qilamiz shunda nima bo'ldi duriba bo'ldi duriba ya'ni urildi kalta yedi bir erkak degani agar doroba desak urdi edi urdi bo'ldi ya'ni o'timli fe'l bo'ldi ma'lum bo'ldi duriba desak kalta yedi bir erkak degan bo'ladi endi buni hammasini tuslaymiz duriba doriba duribu doribat doribata dorib nah doribta dorib tuma doribtum duribti dorib tuma dorib tunna dorib tu urildi bir erkak urildi ikki erkak urildi ko'p erkaklar urildi bir ayol urildi ikki ayol urildi ko'p ayollar xuddi shu holati davom etaveradi o'n to'rtta siyhada endi biz hozir yuqorida aytib o'tdikki nima uchun ya'ni bu r dan keyingi oldin keladigan barcha harflarni zambarik qilamiz desa bu uchta harflar ba'zan yettitagacha ham boradi misol olaylik mana e, istahroja degan fel ollik is tahroja istahroja ho'p istah istahroja mana xuddi shu qoidani ishlatamiz işte, bunda ham demak jay e, qolib ketibdi oxirgi harfni fathalik qilamiz oxirgidan oldingi harfni kasralik qilamiz va o'zidan uh, oldingi barcha harakatli harflarni zammalik qilamiz ya'ni uh, demak bu ist, uh, u bunga u qo'yamiz mana buni o'chiramiz u qo'yamiz u bu o'zi shundoq ham nima edi sukun edi ho'p bu uh, mana bu uh, t ham ustuh rija bo'ladi ya'ni ustu unga ham sukun qo'yamiz ustuh reja o'zidan oldingi barcha harakatli harflarni hammasini zambalik qilamiz bu avval oldin qanaqa edi desa oldin mana bunday holatda edi avvali istah hop Ist, istah roja mana hop is is tah roja aslida de, mana bunday zoroba degan so'zda ya'ni zoroba degan so'zimiz ko'rinishidagi holatda edi aslida demak x sukunli skulli ekan sukunli holatda qoldi va mana bu smiz sukunli holatda edi sukunli holatda qoldi qolgan barcha harakatli harflari zambalikqil shunda ustuh rija degan so'zga aylandi mana bunday ma'lumotlarga juda ham qattiq e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi mozi fe'lini ya'ni o'tgan zamon fe'lini o'timli fe'lni ya'ni ı, ma'lum fe'lini majbur qilishi ya'ni o'timsiz holatga o'tkazish uchun quyidagiyana jadvalga qaraymiz jadvalda biz hozir doskada ko'rib o'tgan holatlarimiz turibdi xuddi shu holat o'zgarmagan faqatgina o'sha yuqoridagi jadvalimizni ayni o'zi bilan faqat ba'zi bir joylarda erob deyiladi ya'ni harakatlari o'zgargan qani o'qiymiz duriba urildi bir erkak duriba urildi ikki erkak duribu urildi ko'p erkaklar duribat urildi bir ayol duribata urildi ikki ayol duribna urildi ko'p ayollar duribta urilding sen bir erkak duribtuma urildinglar siz ikki erkak duribtun duribtum urildinlar siz ko'p erkaklar duribti kalta yeding ya'ni urilding sen bir ayol dorib tuma urilding sen ikki ayol doribtunna urilding so'ng ko'p ayollar doribtu men kalta yedim doribna biz kalta yedik degan ma'noda keladi demak siz azizlar bilan bugun o'tgan zamon fe'lini ko'rib chiqdik qisqacha va inshaalloh bularni hammasini kelajakda darslarda qo'llab boramiz albatta quyidagi jadvallarni yodlab oling va bu yodlashingiz sizga juda katta foyda beradi agar yodlamasangiz siz gap tuza olmaysiz kelajakda shuning uchun e, har bittasini yodlab oling va o'zingizni e, savollaringizni o'sha e, guruhimizda o'sha e, izohlar ya'ni kommentariya bo'limiga yozib qoldiring savollaringizni va u yerda e, sizga javob e, beramiz albatta tushunmagan joyingizni tushuntirib o'tamiz agar bugungi darsimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa va e, darslarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa albatta tushunmagan bo'lsangiz hozir aytdik izohlarda qoldirishingiz mumkin va yana bitta narsa videoni qayta qayta ko'ring erinmang erinsangiz unda e, darsni to'laqonli tushunmagan bo'lib qolasiz sizlarga uyga vazifalar tashlab boriladi va ushbu uyga vazifalarni mashqlarni bajarishingiz kerak bo'ladi ushbu mashqlarni ichida lug'atlar bor lug'atlarni yodlab olinglar albatta lug'atlarni yodlab olishingiz kerak bo'ladi lug'atlarni yodlab bolishinglar juda yam muhim narsa hisoblanadi ho'p o'sha mashqlarda sizlarga har xil ba'zan o'zbekcha so'zlar arabchaga o'giring deyiladi va arabcha so'zlarni o'zbekchaga o'gining deyiladi va jadvallar beriladi jadvallarni <coughs> to'ldirib chiqishingiz kerak bo'ladi ushbu mashqlarni hammasini bajarishingiz kerak bo'ladi والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته